gidroliz mavzusi 16 oltinchi test qaysi moddaning suvli eritmasida soda qo'shilganda gidroliz susayadi demak gidroliz susayishi uchun demak xuddi shu eritmani muhit qanaqa bo'lsa xuddi shunaqa muhitli moddadan qo'shish kerak masalan eritma ishqoriy muhit bo'ladigan bo'lsa soda qo'shsam muhit ishqoriy bo'ladi va natijada gidroliz susayadi Xo'p, birinchi a moddaga qaraymiz demak bu yerdan topishimiz kerak ishqoriy muhitli moddani soda bu natriy karbonat demak karbonat kuchsiz qism natriy kuchli qism ya'ni ishqor qismi kuchli demak natriy karbonat suvga solganimda muhit ishqoriy bo'ladi va gidroliz susayishiga sabab biz eritayotgan tuzni ham muhiti ishqoriy bo'lgan bo'lishi kerak shu sababdan ikkita ishqoriy muhitli tuzlar bir biriga aralashtirilganda eritmalari gidroliz susayadi demak birinchi variantga qaraymiz a variant xrom xlor uch bu yerda xrom kuchsiz xlor kuchli demak bu yerda kislotali muhit bo'ladi kislotali bizga ishxori kerak b variant temir brom uch brom kuchli temir kuchsiz kislotali muhit bo'ladi kislota qismi kuchli C variantga qaraymiz alyuminiy sulfat sulfat kuchli alyuminiy kuchsiz demak bu yerda ham kislotali muhit d variantga qaraymiz Kali sulfid sulfid kuchsiz kali kuchli demak ishqoriy muhit demak agar biz kali sulfid eritmasiga natriy karbonat qo'shadigan bo'lsak kali sulfidni gidrolizi susayadi nima sababdan kali sulfid suvga solamiz birinchi bosqich gidrolizda demak kaliy gidroksidi va kaliy gidrosulfidi hosil bo'ladi kaliy gidrosulfidi kali hosil bo'ladi demak hosil bo'lgan hosil bo'lgan moddalarni ionlarga ajratadigan bo'lsak demak ikkita kaliy kaliy va bu yerda kaliylar qisqarib ketadi sulfid ioni suv oash gidrosulfid hosil bo'ladi endi biz qo'shayotgan ishqoriy muhitli moddada ham osh bo'ladi mana bu osh endi oshlar ko'paysa agar bu yerda jarayon oshlarni kamaytirishga ya'ni teskari tomonga qarab OH vodorod sulfid bilan birikib jarayon teskarisiga ketadi ki demak ishqoriy muhitli modda degani tarkibida OH bor degan. masalan natriy karbonatdan ham gidrolizda natriy gidroksid hosil bo'ladi va natriy gidroksid ionlarga ajralganda natriy va OH ni hosil qiladi demak mana shu OH keyin OH ionlarining konsentratsiyasini ko'paytiradi va bu mana bu kaliy sulfidni gidrolizini orqaga qarab ketishiga -e teskariga qarab ketishiga -e sababchi -ke bo'ladi shu sababli demak gidroliz susayadi d variant olishimiz kerak kaliy sulfid